Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Aqto'beda yonib ketgan avtobus haydovchilari hibsga olindi. Ular 10 yilga qamalishi mumkin. Joriy yilning 18-yanvar kuni Aqto'beda trassada yonib ketgan avtobus haydovchilari hibsga olindi. Hodisa oqibatida 52 nafar O'zbekiston fuqarolari halok bo'lishgan edi. Avtobusda yong'in xavfsizlik qoidalariga rioya etmaslik, ya'ni avtobus saloni ichini isitish maqsadida payanli lampadan foydalanilgani tufayli kelib chiqqan. Haydovchilar transport vositasini ekspluatatsiya qilish va yong'in xavfsizligi qoidalarini buzishgan deb xabar berdi Aqto'be viloyat prokuraturasi matbuot xizmati. Avtobusning 3 nafar haydovchisi vaqtinchalik saqlash izolyatoriga joylashtirilgan. Ular 24-yanvar kuni tungi soat 22:40 da qo'lga olingan. Haydovchilar yo'l harakati qoidalari yoki transport vositalari ekspluatatsiyasi qoidalariga rioya etmaslik va ehtiyotsizlik oqibatida 2 va undan ortiq odamlar o'limiga sabab bo'lishda gumon qilinmoqda. Ushbu modda bo'yicha erkaklarga 5-10 yilgacha qamoq jazosi berilishi yoki ular 7 yilgacha muddatga ma'lum lavozimlarni egallash huquqidan mahrum etilishi mumkin. Hozirda qo'zg'atilgan jinoiy ish bo'yicha Tergov Respublika Bosh prokuraturasi hamda Ichki ishlar vazirligi nazoratiga olingan.